Bu şunday kasallik ki, bizi halkımızda aytiladi. Kasallikni yashirsak, uni istimosi oshkora etadi. Bu koronavirus to'g'risidagi o'zbekcha matali gapi. Bu kasallikni bekitib bo'lmaydi. Hech qaysi mamlakat buni bekita olmaydi. 10-mart kuni Sog'liqni saqlash vazirligi koronavirus muammosiga bag'ishlangan matbuot anjumani tashkil etdi. Xorijiy diplomatik korpus vakillari ham ishtirok etgan ushbu anjumanda Sog'liqni saqlash vaziri Alisher Shodmonov so'nggi kunlarda O'zbekiston bo'ylab tarqalayotgan turli tasdiqlanmagan va vahimali xabarlarga izoh berdi. Vazirning so'zlariga ko'ra, O'zbekistonda hozirga qadar koronavirusga chalingan bemor aniqlanmagan. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan xabarlarni esa vazir Shodmonov fake deb atadi va matbuot vakillarini bunday yolg'on ma'lumotlar tarqalishiga qarshi kurashishga chaqirdi. Alisher Shodmonov shuningdek, mamlakat kasalxonalarida koronavirusning ehtimoliy tarqalishiga tayyorgarlik ishlari bo'lib o'tayotganini ham ma'lum qilib o'tdi. Biz mana xalqimizga e'tiboriga ham o'zimizni eslatmalarni tarqatganmiz. Bu respirator kasalliklar belgilari va ayniqsa ularning ichida birinchi o'rinda tana harorati, ikkinchi o'rinda yo'tal, ayniqsa quruq yo'tal, uchinchisi qiynalib nafas olish va eng muhimi bu epidemiologik anamnez. Mana shu kasalliklar bor mamlakatda uni bo'lganligi. Mana shu to'rtta mezon bo'yicha bizda gumon choralari ko'rilib, ularni tekshiruv o'tkaziladi va bugungi kungacha 1760 nafarda gumon qilingan holatlarda test sistemalari yordamida laboratoriya tekshiruvi polimeraz zanjirli reaksiya, polimeraz sintetik reaksiya mana shu usulda tekshiruv o'tkazilgan va xudoga shukr hamma natijalar bugungi kungacha negativ, ya'ni mamlakatimizda kasallik qayd etilmagan.